Salom alaykum o'zlar yangiliklar. Bugun bizda yangiliklarimiz. Bad Boy Minorga qarata video qildi, plagiat qilganligida aybladi Elmurod Haqnazarov bilan. Va Elmurod Haqnazarovga ovoz beryapmiz. Bizga uzrabga poddershkaga chiqqani uchun biz ham poddershkaga chiqishimiz kerak deb o'ylayman. Qani ketdik, kanalga podpisatsiya bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang, kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Agar blogerlikka qiziqsangiz, sizlarga Vegeta kanalini tavsiya qilaman. Yo'lda siz streamlar bo'ladi va onlayn tarzda montaj qilishni o'rganasiz va onlayn tarzda o'yinlarni o'rganib borasiz. Qani ketdik, kanalga a'zo bo'lib qo'yamiz. Telegram kanalimiz uzrepsiz bilan, Instagramim doimgidek opsionalda bo'ladi. Qani ketdik, biz boshladik. Birinchi yangiligimiz Media Park tomonidan battle tashkil etilgan. Elmurod Haqnazarov ham bu battle'ga qatnashgan va uzrepdan iltimos qilib qolaman. Elmurod Haqnazarovga ovoz berib yuboramiz, chunki Elmurod Haqnazarov bizga uzrepga poddershka qilmoqda qo'lidan kelgancha. Videoni tomosha qilishingiz mumkin bemalol. Bilmaganlar uchun videosini taqdim qilamiz, bemalol tomosha qilib a'zo bo'lib qo'yamiz va ovoz berib yuboramiz Elmurod Haqnazarovga. Va keyingi yangiligimiz Bad Boy jim bo'lib ketgan edi ancha vaqt ko'rinmasdan va track hali chiqargani yo'q yangi tracklardan. Lekin festivalga, ikkinchi uzre festivaliga chiqadi degan gap-so'zlar yurmoqda. Va shu kunlarda Bad Boy video murojaat bilan chiqqan Elmurod Haqnazarov bilan Minorda so'nggi trackiga. Videosini tomosha qilamiz va kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz. Плагиат, блядь. Ну вот ты.